Assalomu alaykum, aziz o'rganuvchilar. Mana bugun sizlar bilan xudo xohlasa. Demak, listeningga bag'ishlangan webinarimizni boshlaymiz. Bugungi xatoliklar, listeningdagi bugungi xatoliklar sizlarga katta qimmatga tushishligini bilamiz. Ko'plab o'quvchilarda bu narsani ko'ryapmiz. Aynan shu uchun ham listeningda webinar qilishga qaror qildik. Bugungi webinarda juda ham foydali bilimlarni olasizlar degan olasizlar deb va'da bera olaman. Ya'ni qanday xatoliklar bor va ularni qanday qilib yengib o'tish mumkin, qanday qilib ularga to'g'ri yechim topish mumkinligini sizlar bilan bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Xo'sh, aynan mana shu xatoliklar, aynan mana shu mayda-mayda xatoliklar sizlarni balingizni oshishiga yo'l qo'ymaydi. Chunki sizlar buni xato deb ko'plarini xato deb hisoblamaysizlar. Shuning uchun ham, demak, nima qiladi? Ko'plab o'quvchilar bilmasdan, buni xatoligini bilmasdan to'g'ri strategiya deb, ya'ni bularni xato ekanligini bilmasdan, bularni shunchaki to'g'ri strategiya deb qabul qilib ketaveradi. Xo'p, bitta-bitta xatoliklar bilan ishlashni boshlaymiz. Avvalo sizlarga aytib o'tmoqchiman, IELTS listeningda 7 ta savol turi mavjud. IELTS listeningda ko'plab o'quvchilar bu narsa haqida ma'lumotga ega bo'lmasligi mumkin. Ma'lumotga ega bo'lmaganlar screenshot qilib olsalar juda ham foydali bo'ladi. 7 ta savol turi mavjud. Bular multiple choice, completion, ya'ni bo'shchaga so'z qo'yish savol turlari. Matching questionslar hisoblanadi, classification questionslar hisoblanadi, map, ya'ni xarita ko'pchilik o'quvchilar bilan taniydi, map question hisoblanadi, diagram labeling savol turlari hisoblanadi va short answer questionslar mavjud. Va avvalo sizlardan so'rab qolamiz, listingda eng ko'p qiynaladigan savol turingiz qaysi, ya'ni qaysi savol turida eng ko'p qiynalasiz? Azizlar, bir daqiqa, negadir chiqib ketdi. Albatta o'zingizni qaysi savol turida qiynalishingizni yozib qoldiring. Agar bizni Instagramda, agar bizni YouTube'da kuzatayotgan bo'lsangiz, YouTube'da comment qismida yozib qoldiring va agarda bizni Telegram'dan kuzatayotgan bo'lsangiz, Telegram'dagi oxirgi postning tagida yozib qoldiring, qaysi savol turida siz uchun qiyin. Mana shu yerda belgilangan qaysi savol, bitta emas, ikkita savol turi bo'lishi mumkin. Shularni yozib qoldiring. Bir daqiqa emas, kelaman.
Xo'p, uzr so'rayman. Biroz o'tada pauza bo'lib qoldi. Demak, juda yaxshi. Fikrlaringizni qoldiribsizlar. Ko'pchilik mal ko'chib, o'zlari qiynalar ekan, ba'zilar mapda qiynalar ekan. Diagram labelingni ba'zilar tushunmagan ekan. Diagram labeling degani rasm bo'ladi. Rasm asosida savollar beradi, shu savol turlari bo'ladi. Completion ko'pchiligi qiyin emas ekan, ko'rib turibmiz. Shunday deb o'ylashadi, lekin ko'rib turibmizki, o'quvchilar bilan praktis qilish jarayonida hatto o'quvchilar section 1 da ham xato qilishyapti. Bu praktislarda ko'p narsani kuzatib chiqyapmiz. Hatto keyin aytaman, section 1 da ham xato qilishyapti. Oddiy xatolar. Shuning uchun ham qaysar savol turib, men uchun oson sindirib tashlayman degan narsani aytmasligingizni maslahat berardim. Javoblarni qo'yaverasizlar, biz esa xatolarga birin-ketin o'tamiz. Avvalo, webinarimizni boshlashimizdan oldin, asosiy qismiga o'tishimizdan oldin sizga 2001-yilda yozilgan Robert Kiyosaki tomonidan yozilgan Boy bola, aqlli bola degan kitobning bir qismchasini sizlarga o'qib bermoqchiman. Ya'ni o'rda shunaqa aytilganki, kitobning o'rtarog'ida kelganda xuddi shu ma'lumotni ko'rishingiz mumkin. Men ham yaqinda shu kitobni o'qib tugatdim. Yo, tugatganim yo'q, hali ozginasi qolgan. Yaqinda shu kitobni o'qiganimda shu joyga duch keldim va hayron qoldimki, 20 yilda qanday qilib bu darajada aniq tasvirlash mumkin. O'zidan 20 yil kelinda bo'lgan, keyinda bo'lgan holatni qanday qilib tasvirlash mumkin? Shu narsaga juda ham hayron qoldim. Ya'ni u kitobda shunaqa aytilganki, 20 yildan keyingi yoshlar har qanaqasini o'rganmasin, 30 yoshigacha u kasb kerakli bo'lib qoladi va yana boshqa yangi kasbni o'rganishi kerak bo'ladi. Biz farzandlarimizga kasbni emas, balkim qanday qilib qisqa fursatda ko'p ma'lumotni o'rganishni va bir sohada ekspert bo'lishni o'rgata olishimiz kerak. Biz bu ularga qila oladigan eng katta yaxshilikdir. Ya'ni qanday qilib qisqa ma'lumotni ko'p ma'lumotni qisqa vaqtda o'rganishni o'rgatishimiz kerak deyapti yoshlarga. Shuning uchun ham mening asosiy maqsadim, men hayron qoldim o'sha kitobni o'qiganimda. To'g'ri, men shunaqa o'ylardim, o'ylardimki, hozirda top trendda bo'lgan kasblarning ko'pchiligi yaqin kelajakda o'z kuchini yo'qotadi, ya'ni kerasizga aylanib qoladi degan fikrim bor edi-yu, lekin 2001-yilda yozilgan kitobni ichidan shu gapni o'qiyman deb kutmaganim. Qaraymizlar, 20 yil keyingi o'zidan 20 yilga keyingi, ya'ni hozirgi vaqt haqida gapiryapti bu narsa. Ya'ni haqiqatda aytyapti-ki, 20 yoshida yangi kasbni o'rgangan inson, qaysi yangi kasbni o'rgangan inson 30 yoshiga borib, u kasb keraksiz bo'lib qoladi, ya'ni yangi kasbni o'qiydi. Bu yerda kerakli deb yozib ketganman, shuning uchun uzr so'rayman. 30 yoshiga kelib, u kasb keraksiz bo'lib qoladi va yangi kasbni o'rganishga majbur bo'ladi. Bizning oldingi nimalarimizni eslang. Ota-bobolarimiz, otalarimiz bitta kasbni o'rganishgan, shu kasbni oxirigacha olib borishgan, ya'ni usta kimnidir har xil kasb bilan atalgan oldin bilsangiz, shunaymi? Usta, magazinchi deyilgan yoki mo'g'anda novvoy, shunaqa narsalar aytilgan. To'g'ri, o'lmaydigan kasblar bo'ladi, lekin hozirgi zamonaviy kasblarni ko'pchiligi xuddi shunday holatga aylanib qoladi. 20 yoshda qanaqadir zamonaviy kasbni o'rgangan bo'lsa, 30 yoshga kelib, u kasb keraksiz bo'lib qoladi deb aytibdi. Demak, shu narsani ko'rishimiz mumkinki, agarda siz hozirda biror-bir bilimni chuqur o'rganishni o'z yo'lida, lekin u narsani tez yo'lish o'rganishini topmasangiz, qanday qilib bilimni tezda o'rganish mumkinligini topmasangiz, 30 yoshidan keyin, ma'lum bir muddatdan keyin yana qiynalishni boshlaysiz, ham iqtisodiy tarafdan, ham esdanlik rivojlanish tarafdan, chunki qolganlar rivojlanib ketaveradi, yangi narsa o'rganganlar, o'rganmaganlar qotib qolib, ham buni iqtisodiga ta'sir qiladi, ya'ni eski u kasb kerasiz bo'lib qolgandan keyin undan keladigan foyda ham kam bo'ladi. Buni hammamizga ma'lum narsa bu. Va qiynalib ketaveramiz. Shuning uchun ham hurmatli o'quvchilar, siz faqatgina bilim olishni emas, shu bilimni tez olishni ham o'rganishingiz kerak. Shuning uchun ham bizning onlayn kurslarimiz nafaqat bilimni sifatiga, balkim shu bilan birgalikda uni tezligiga ham e'tibor beradi. Ya'ni tez o'rganishga e'tibor beradi. Men aytishim mumkin, faqatgina bizning onlayn kurslarimizda bir hafta davomida 8 marta dars bo'ladi. Ya'ni 8 kun demayapman, 8 marta dars bo'ladi. Nima uchun deganda, qisqa vaqtda yuqori sifatli bilimni tez o'rganishga mo'ljallangan sobonda onlayn kurslarimiz. Shuning uchun ham ya'ni mana shu gapni o'qib, to'g'ri yo'ldan ketayotganligimga yana bir marta o'zim amin bo'ldim. Tushunasizmi? Yana bir marta oldin ham bu narsani sinab ko'rganmiz, amin bo'lganmiz. Yana bir marta amin bo'ldimki, shu inson, ya'ni juda yuqori tajribaga ega inson shu narsani aytayapti. Demak, ketdik. Listeningni ishlashda eng ko'p qo'llaniladigan uslub. Ko'pchilik o'quvchilar, ya'ni listeningni o'rganishni boshlagan, listening o'rganayotgan ko'pchilik o'quvchilar shu uslubdan foydalanishadi.
Hurmatli o'quvchilar, bitta narsani so'ramoqchiman. Bitta rasm chiqyapti, yo o'ng tarafda, chap tarafda, bilmadim. Rasm chiqib qolyapti, video chiqib qolyapti. Shu narsani o'chirmoqchiman, chunki bu narsa meni yuzimni ko'rib turibsiz, yuzimni ko'rishingiz shart emas. Bilimdan olishingiz kerak, to'sib qo'yotgan bo'lishi mumkin qaysidir joyini. Shuning uchun ham kamerani chiroyli tarzda o'chiramiz. Demak, ketdik ana endi. Bilimlarni birma-bir berishni boshlaymiz sizlarga. Eng ko'p qo'llaniladigan xato uslublaridan bittasi xuddi mana shu hisoblanadi, IELTS'ningdi. Ya'ni o'quvchilar sectionlarga tezda qarab chiqishadi. To'rtta sectionga tez-tez qarab chiqishadi. Qarab chiqib bo'lgandan keyin, tezda qarab chiqib bo'lgandan keyin bo'sh joyga, demak, bo'sh joyga so'z qo'yish bo'ladigan bo'lsa, oldi va orqasidagi keywordlarga e'tibor beramiz. Shunchaki. Oldi qanaqa keywordlar bor? Orqasida qanaqa keywordlar bor, shunga e'tibor beramiz. Mabodo multiple choice va shunga o'xshagan savollar bo'ladigan bo'lsa, variantlardagi so'zlar, keywordlarga e'tibor beramiz, tagiga chizib chiqamiz, bo'ldi. Va har birta savolda completion bo'ladimi yoki multiple choice bo'ladimi, so'zlarni yaxshilab eslab saqlab qolgan holda, shu so'zlarga mos keladigan ma'nolarni belgilab olib, eshitib, javoblarni tanlab ketaveramiz. Ko'pchilik o'quvchilarda shu strategiya bor. Shu strategiya bilan ishlaydi. Siz ham shu strategiya bilan ishlayotgan bo'lsangiz, ha deb yozib qo'ying. Shu strategiyadan ishlamayotgan, boshqa strategiyadan foydalanayotgan bo'lsangiz, boshqa strategiya deb yozib qo'ying. Lekin men ishonchim komil. Juda ko'pchilik o'quvchilar ha deb yozib qoldirishadi. YouTube'da kommentda, Telegram'da oxirgi postning tagidagi comment qismida yozib qoldiring. Ha? Yo'q degan narsani. Ya'ni tez o'qib chiqib, keywordlar asosida listeningni ishlashda ko'pchilik o'quvchilar shu strategiya asosida ishlashadi. Hurmatli o'quvchilar, ana endi yo'g'iga e'tibor bering. Eng birinchi xato listeningda keywordslar yordam beradi deb o'ylash. Hurmatli o'quvchilar, listeningda sizlarga keywordslar umuman yordam bermaydi. Siz listeningni keywordslar yordamida ishlaymiz deb o'ylamang. Ishlay olmaysiz, natija ham ko'rsata olmaysiz. Keywordslar yordam beradi, to'g'ri. Keywordslar zo'r yordam beradi, faqat u 4 pre-IELTS'dagi o'quvchilarni IELTS boshida 5-5.5 6 ga chiqarishiga yordam beradi. 5 ga emas, 5.5 6 ga chiqishiga yordam beradi. Undan keyin keywordlar yordam bermaydi. Sizning maqsadingiz listeningdan 7 plus, 8 yoki 9 olish bo'ladigan bo'lsa, qaraylik hurmatli o'quvchilar, men listeningga 9 ga javob berib gapira olaman. Nima uchun? Chunki men listeningga 9 olganman. No problem, aytaman, listeningdan 9 ga javob bera olaman. Shuning uchun ham bu mavzuda muammosiz liboy savolingizga javob bera olaman. Endi qara. Demak, keywordlar yordam berar ekan, sizni 5.5 6 gacha, undan keyiniga yordam bermaydi. Esdan chiqmasin. Siz agarda zo'r ishlamoqchi bo'lsangiz, 6 plus tepaga chiqishga harakat qilayotgan bo'lsangiz listeningda, completion savol turlari uchun, ya'ni bo'sh joyga so'z qo'yish savol turlari uchun double prediction metodidan foydalanishingiz kerak. Hozir bu narsa haqida alohida gaplashamiz. Multiple choice yoki matching yoki umuman olganda choice questionlar uchun simplifying metodidan foydalanishimiz kerak. Ya'ni bu qanaqa metodlar ekanligini bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Choice question'ni avvalo ko'rib chiqamiz. Simplifying metodi qanaqa bo'ladi? Xo'sh. Ko'pchilik o'quvchilar choice question'ni shundan qilishadiki, so'zlarni taqa-taqa-taqa o'qishadi, keywordlarni tagiga chizishadi, masalan, according to speaker, company, business, competitors, most of, longer, keywordlarni tagiga chizishadi. Bunday qilmang. Siz mana choice question'da sizdan nima so'rayotganligini aniqlab oling. Demak, according to speaker, the company, speaker aytishicha kompaniya has been in business for longer than most of competitors. Ya'ni ko'pchilik raqobatchilardan ham ko'ra ko'proq bozorda bo'lgan, ya'ni ko'proq ishlayapti. Ya'ni ulardan ancha uzoq muddatdan beri ishlayapti. Eski bizneslardan bittasi demoqchi. Arranges holidays to more destinations than its competitors. Ya'ni raqobatchilardan ko'ra ko'proq joylarga sayohatlarni tashkil etadi. Has more customers than its competitors. Raqobatchilardan ko'ra ko'proq mijozlari bor. Demak, savolni o'qidik, shundaymi? Hurmatli o'quvchilar, agarda siz savolni o'qib, qaysidir keywordlarni tagiga chizsam, men javob topaman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, multiple choice'ni rasposini chiqarib tashlaysiz. Ya'ni 10 tadan 2 3 to'g'ri chiqadi. To'g'ri ishlamoqchi bo'lsangiz, e'tibor bering, qanday ishlashingiz kerak. Savolni o'qiysiz. Savol deganda polnish savolni tushuntirib, savolni aytmayapman, mana 11 da bilan variantlarni aytmayapman. Savolni o'qiysiz, savolda nimadir aniq so'rayotgan bo'lsa, e'tibor berasiz. Bu yerda savolda nimadir aniq so'rayotgani yo'q. Kompaniya deyapti, xo'p. Unday holatda variantlarni yaxshilab o'qiysiz, 3 ta variantni farqini aniqlab chiqasiz. Simplifying metodi shunaqa, osonlashtirish. Hozir men tushuntiraman. 3 ta variantni farqini aniqlab chiqasiz va javoblarni o'zingizga osonlashtirasiz. Savol va javobni, ya'ni savol nimani so'rayapti? 11-chi savolda nimani eshitishimiz mumkin va nimani tanlashimiz kerakligini osonlashtirib o'zingizga o'rgatasiz. Masalan, aytmoqchimanki, savolda audioda ma'lumotlar berib ketadi va biz
eşimiz gerek ki kampanyanın kampanya rakabatçılardan göre köprak işle yaptı mı yok ki rakabatçılardan göre köprak joyga sayıda uyuşturadı mı yok ki köprak mücazlar var mı? Osonlaştırıp oldu mu? Audiodan şu manonu kıdıramam. Çünkü yaptınız mı? Audiodan şu manonu kıdıramam, tamam. Yok ki mesela onun ikinci savu oldu. Savunluğunuzda köp narsı var. Savunluğunuzda hemen narsını alıp koyaptı. Where can customers meet the lower manager mi? Tour manager iken özür sorayım ben. Where can customers meet the tour manager before traveling to the Isle of Man? Xo'sh. Isle of Man'ga sayohat qilishdan oldin menejerni qayerda kutib olishadi yoki qayerda uchrashishadi menejer bilan? Mijozlar. Liverpoolda, Heyshamda, Lutonda. Demak, menejer bilan qayerga o'sha Orolga borishdan oldin menejer bilan qayerda uchrashishni aniqlashimiz kerak. O'sha shahar berilgan uchalasidan bittasi. Savolni o'zingizga osonlashtirib oling. Ya'ni simplifying method, osonlashtirish metodi. Osonlashtirib olishingiz kerak savolni. Savolni qiyinlashtiradigan bo'lsangiz yoki savolni shunday qabul qilib, keywordslar bilan ishlayman deyotgan bo'lsangiz, qo'pol xato qilasiz. Esingizdan chiqmasin. Savolni osonlashtirib olishingiz kerak. Endi completion questionlarga e'tibor bering. Ya'ni bo'sh joyga so'z qo'yish savol turlariga e'tibor bering. Bunda nimadan foydalanishimiz kerak edi? Albatta, double prediction metodidan foydalanishimiz kerak edi. Double prediction metodi qanaqa ishlaydi? Nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Qarang. Demak, double question metodi, double prediction metodi shunaqa narsaki, bunda savolni odatda o'quvchilarimiz o'qiyotgan paytda bu aytdik, nima qiladi? O'sha savolni oldidagi so'zlarga, undan keyingi so'zlarga e'tibor berib, birikta so'zlarga e'tibor berib, javobni shuni atrofida keladi deb javob topishga harakat qiladi. Yo'q. Agarda siz bo'sh joyga so'z qo'yishda javobni xatosiz topish istasangiz, hamma savolning javobini topishni istasangiz, quyidagi metoddan foydalanishingiz kerak. Siz savollarni 2 marta prediction qilib chiqishingiz kerak. How? Ya'ni 2 marta predict qilib chiqishingiz kerak. Qanday qilib bu narsani? Birinchi predictionda oddiygina har doim qiladigan predictionalizdan bittasi. Bo'sh joyga nima kerak? Odd, son, sifat, fe'l, ravish, shunga o'xshagan narsalarni, ya'ni something, numbers, shunaqa narsalarni aniqlab chiqasiz. Va yana bir marta o'qib chiqib ham ikkala predictionni qilish mumkin. Mening jihatdan bo'sh joyga nima kerak? Shu narsani aniqlab olasiz. Ya'ni savolning ma'nosi nima? Va bu yerda qaysi so'zni qo'ysak, so'z qo'yib ko'rishga, taxminan o'zingizdan so'z aytishga harakat qiling va qaysi so'zni ko'rsak, qo'ysak bo'ladi ma'no jihatidan shu narsani aniqlang. Bu sizda paraphrasingni osonroq tushunishga yordam beradi listeningda. Masalan, importance deyapti. It provides something and food for a wide range of species deyapti. Shundaymi? Demak, bo'sh joyga noun kerakligini bilamiz. Endi meninga qarang, aytayapti, bu ta'minlab beradi ko'plab turdagi hayvonlar mi endi bilmadim nimalar bo'lsa kerak. Hayvonlar bo'lsa kerak edi. Ko'plab turdagi hayvonlarga deylik, ko'plab turlarga ovqat va nimanidir ta'minlab beradi. Demak, nima bo'lishi mumkin? Ovqat va shelter bo'lishi mumkin. Shundaymi? Ya'ni joy, tunab qoladigan joy. Uy degan ma'noni beradi, shelter o'zingiz ham berasiz. It provides shelter and food for wide range of species bo'lishi mumkin. Yoki its leaves provide daraxt ekan, barglar deyapti. Its leaves provide something which is used to make disinfectant deyapti. Ya'ni buning daraxtlari nimadir bilan ta'minlab beradi, bu dezinfeksiyalash unsurini sifatida ishlatilishi mumkin. Yoki dezinfeksiyalash tayyorlash, dezinfeksiyalash unsurini tayyorlashda ishlatilishi mumkin deb aytayapti. Ya'ni proda barglarni nima ta'minlab beradi? Demak, qanaqadir bir ximik modda bo'lsa kerak, ta'minlab beradi. Ya'ni siz prediction qilayotgan paytda nounligini aniq tushunyapsiz. Ikkinchi navbatda bo'sh joyga nima qo'yishligini ham taxmin qilyapsiz. Demak, double prediction metodi xuddi shunaqa. Yoki aytib bering, reasons for present declining number. Hozirda sonlarning kamayib ketishining sababi birinchisi disease deyapti. Kasallik. Mundulla yellows degan kasallik bor ekan. Cause. Lime used for making was absorbed. Nima uchundir ishlatiladigan ohak tosh so'riladi deb aytayapti. Ohak suvi bo'lsa kerak, balkim bu narsa so'riladi deb aytayapti. Demak, shunga e'tibor berishimiz kerak siz bilan hurmatli o'quvchilar. Demak, nima uchundir ishlatiladigan ohak tosh nima uchun ishlatilishi mumkin? For painting bo'lishi mumkin yoki for anu bo'lishi mumkin. Nima deydi? Qumursqalarni nima qiladi-ku? Yo'qotish uchun ishlatiladigan narsa bor-ku. Shu narsa bo'lishi mumkin. Demak, savolni o'qiyotganda xuddi shunday qilishingiz kerak. To'g'ri, bu ko'p aholada Kuljod aka qanaqa qilib ulguramiz 30 sekunda, 21 minutda deb aytishingiz mumkin. Men sizga birdaniga praktis qiling deb aytmayapman. Esdan chiqmasin, men sizga aytmoqchi bo'lgan narsam mening uchun ishlang. Boshida praktis uchun, boshida mana qarang, siz praktis qilyapsizmi? Siz birdaniga 40 talikka e'tibor bermang. Section 4 ga keldingizmi? Audioni pauza qiling. Har bitta savolni shunday o'qib chiqingda, keyin ishlang.
Oldin ishlaganingizdan ko'ra hozir yaxshi chiqyaptimi? Albatta yaxshi chiqadi. Chunki sizning ko'pchilik listeningda ko'pchilik o'quvchilarning xatosi bu audioni tushunmasligidan emas. Ko'pchilik aytadi, audioni yaxshi tushunmayman, shuning uchun javoblarim xato chiqadi. Yo'q, yo'q, siz xato qilyapsiz. Mana shu thinkingda siz xato qilyapsiz. Esdan chiqmasin. Ko'pchilik o'quvchilarning xatosi bu savolni to'g'ri tushunmaganlikdir. Savolni to'g'ri tushunmaganligidan keyin audioda nima eshitishni bilmaydimi? Nima eshitish bilmaydan keyin taxmin uradi. Uning nima keragi bor? Shuni o'ylab ko'ring, uning nima kerak bor narsan. U ishlashmasdi, u taxmin 50% taxmin, 50% ishlasha kiradi. Shuning uchun ham siz boshida mayli vaqtingiz ketsa ham, mayli boshqacha, mayli imtihon sharoitiga mos kelmasa ham, pauza qiling, savollarni hammasini to'liq o'qing, keyin ishlang. Asta-asta buni tezlikka qo'yib ketaverasiz, asta-asta o'sha belgilangan IELTS tomonidan belgilangan vaqtga ulgurasiz, uyog'idan qo'rqmang. Shu usulni ko'proq ishlasangiz, shu metodikani davom ishlatsangiz, albatta natija bo'ladi, bo'lmasa natija bo'lmaydi. Demak, birinchi xato nima ekan? Keywordlar yordam beradi deb o'ylash. Keywords yordam bermaydi. Savolni to'g'ri tushunish, ya'ni completion savol turida double prediction, choice savol turlarida simplifying metodlari bizga yordam berar ekan, esdan chiqmasin. Hurmatli o'quvchilar, qayta-qayta ko'rib olinglar shu joyni. Bu video webinar qoladi. YouTube'da qoladi. Shu joyni qayta-qayta ko'rib olinglar tushunish uchun. Chunki agar mana shu narsani o'zi sizlarni bir balga tepaga chiqarib qo'yadi. Keywordlardan voz kechish va simplifying metoddan foydalanish choice savol turida, multi completion savol turlarida double predictiondan foydalanish kamida ozo 5.5 bo'ladigan bo'lsa sizni 6.5 ga chiqarib bera oladi. Demak, bu birinchi xato ekan. Ikkinchi xato so'zlar uchun eshitish. Ya'ni IELTS sizningni savollarini, so'zlarini eshitib, shuni atrofidagi so'zlarni javob sifatida olish audiodan. Ya'ni siz so'zlarni ishchiga fokus berasiz. Masalan, multiple choice savollarni o'qiysiz yoki bo'shchaga so'z qo'ysiz yoki umuman IELTS'ning savollar, IELTS'ning savollarini o'qiysiz. Shuning qaysidir so'zlarini saqlab qolib, shuni atrofida aytilgan so'zlardan bittasini javob sifatida olasiz yoki multiple choice'dan variantlarni qaysidir so'zlaringiz saqlab qolasiz, shu so'zlardan qaysi biri ko'p aytilsa, shuni javob sifatida olasiz. O'quvchilarimga xo'p, shunaqa holat ko'p bo'ladi-da. Masalan, multiple choice ishlayotgan bo'lamiz, ishlab tugatamiz, tekshiramiz. Nechta xato qildingiz? 5 ta xato qildim. Nechta xato qildingiz? 4 ta xato qildim. Nechta xato qildingiz? 3 ta xato qildim. Aytadi. Chodaka, ha, 13 ning javobi C bo'lmaydimi deydi, lekin javob A bo'lgan. Javob C bo'lmaydimi deydi. Men aytaman, nima uchun desam, mana buni aytdik-ku deydi-da. Tushunmadim deyman. Ya'ni o'quvchilar endi masalan hozirda menda o'qiyotgan o'quvchilarning ko'pchiligida oldin boshqa o'quv markazlarida, boshqa ustozlarda o'qigan-ku. Ularning ba'zi bir xatolari fossilized error bo'lib ketganda, ya'ni tosh qotib qolgan xato. Ya'ni uni o'zgartirish uchun u xatoligini biladi-yu, lekin baribir ham nima deydi, shunaqa bo'ladi-ku insonda. Shu narsani xatoligini bilasiz, lekin baribir o'rganib qolganmisiz? Mana pronunciationda shunaqa narsalar bo'ladi. Masalan, menda shunaqa xatolar bor. Vaqtida xato o'rganganligim uchun shu narsa ko'p bo'lgan. Shu narsa pronunciation vaqtida e'tibor bermaganligimiz uchun test ishlayotgan paytimizda o'zimizdan o'zimiz pronunciation o'zimizga o'zimiz tashkil etganimiz uchun menda pronunciationda qo'pol xatolar bor. Fossilized lekin ular, chunki o'sha paytda yillar davomida masalan abituriyentlik vaqtida, institut birinchi, ikkinchi kurs vaqtida e'tibor berilmaganligi uchun yillar davomida u xato qotib qolgan-da menga. Ana endi ulardan qutulishim qiyin bo'lyapti menga. Nola fossilized error bo'lib qoladi, o'quvchilarda ham shunaqa. Multiple choice aytadi, javob C bo'lmaydimi deydi. Javob lekin A bo'lgan. Nima uchun C bo'ladi desam aytadi. Mana shu so'zni aytdik-ku deydi. A deyman. Mana shu so'zni aytdik-ku deydi-yu, ikkinchi marta aytganda o'zi kulib yuboradi. Chunki so'zlarni eshitib javob olish xato ekanligini beradi, biladi ko'pchilik o'quvchilar. Ularga qayta-qayta o'rgatganman, lekin baribir ham tez ishlayotgan paytda qiynalib qolishadi shu narsaga. Vaqti-vaqti bilan, lekin buni tuzatsa bo'ladi. Multiple choice'da eshitgan so'z orqali javob olishdi. Bo'sh joyga ham xuddi shunaqa. Ya'ni shu so'zni atrofidagi bitta so'zni olib qo'yadi, xato bo'ladi. Nima uchun deganda, so'zlar uchun eshitib, ya'ni so'zlarni eshitib javob olish xato. Qanaqa ma'noda? Shu so'zlarni aytadi atrofida, shu so'zlar atrofida javobni aytadi deb o'ylash ishlash xato. Yoki mana shu so'zni aytdi, C bo'lmaydimi deb multiple choice'da ishlash ham xato. Demak, buni esdan chiqmasin. Zo'r narsa bor. Agarda eshitgan so'zimiz bilan javob olganimizda barcha IELTS listeningdan 9 oladi. Agar eshitgan so'zimizdan javob olib, javob to'g'ri bo'lganda, IELTS listeningdan barcha 9 oladi, lekin bunday emas. Esdan chiqmasin. Boyagi narsa. Savolni o'qib, o'zingiz uchun osonlashtirib oling. So'zlarni esa saqlab qolishga harakat qilmang, hurmatli o'quvchilar.
Sözlərini saxlab qolishga hərəkət qılmayın. Mən özüm self study əsas təyyarlanarkən paytımızdə bir-birikdə dostlarımız bilan bir yerdə təyyarlanardık. Bittə zör metodunu işlətib görgənmiz listeningdə. Haqqatan zör effekt bergan, understandingi haqqatan oşurgan. Qaraylı, mən bittə narsını köp aytaman. İnsan miyası kompüter məsdi, doğru, aytışadı insan miyası kompüterdən küçülü, ləkin bittə tarafı bor. İnsan miyası kompüter məs. İnsan miyası şunga moslaşgan ki, bir vaxtda bittə işgə diqqat bera oladı. Bir vaxtda ikki ishga diqqat bera olmaysiz. Ya'ni siz ham eshitib bir vaqtning o'zida ham to'g'ri gapira olmaysiz-da. Yo eshitasiz, yo gapirasiz, yo xuddi shunaqa. Yo audioda aytilayotgan ma'lumotga diqqat berishingiz mumkin yoki yozilgan ma'lumotga diqqat berishingiz mumkin-da. Keling, boyaga test o'chaylik, multiple choice. Ya'ni siz agar audio ketayotgan paytda savollarni o'qib, savoldagi so'zlarga fokus berayotgan bo'lsangiz, audioda nima aytilayotganligini tushunmaysiz. Va shu paytda savollarni o'qiyotganda, masalan, business yoki holidays, destinations, customers degan so'zlar eshitib qolasiz-ku. Siz audioni ma'nosini tushunmayapsiz-ku, siz fokusingiz shu savoldaki. Shu yerda eshitgan so'zingiz bilan javob olib ketasiz va bu xato. Men o'quvchilarga blind listening metodida ishlashni maslahat beraman. Ba'zi paytda o'quvchilar bilan xuddi shunday uslubda ishlaymiz. Bu qanaqa uslub? O'quvchilarga savollarni bir necha marta o'qishga ruxsat beraman. Ya'ni savollarni o'qishiga 1 minut, yarim minut, 1 minut emas, 2-3 minut, 4 minut, 5 minutgacha vaqt beraman. Savolni qaytadan o'qing. 3 ta savol, 4 ta savol, 5 ta savolni qayta o'qing, 2-3 marta o'qing. Har birta savolni o'zingizga simplify, ya'ni osonlashtirib oling deyman. O'quvchilar o'qishadi, bir necha marta o'qishadi, takrorlashadi, o'qishadi, takrorlashadi. Va savollarni o'qib tushunib olgandan keyin tayyormisiz deyman. Boshida bitta-bitta savol qilamiz. Bitta savolni o'qiymiz, blind listening metodidan foydalanamiz. Bitta savol o'qiymiz, blind listening metodidan foydalanamiz. O'quvchilarga savollarni o'qib bo'linglarmi deyman. Ha, o'qib bo'ling. Bo'ldi, endi audioni qo'yaman, eshitamiz deyman-da, bunday qo'yaman. Ye, savol qani deyishadi boshida. Ey, deyman, savolni o'qib bo'ldingizmi? Ha. Osonlashtirib oldingizmi? Ha. Tushundingizmi savolni? Ha. Nima qilasiz yana bir marta savolni ko'rib? Yo'q, baribiramda deydi. Ular savolni o'qimagan bo'ladi. U bo'yaga eski metodda ketgan bo'lib, savoldagi qaysidir so'zlarga fokus bergan bo'ladi. Ya'ni savolning ma'nosini tushunmagan, qaysidir so'zlarga fokus bergan, shu asosiy javobni topaman deb o'ylagan bo'ladi. Ammo bu narsa xatoligini ularga tushuntiraman-da va yana savolga qaytaman-da, iltimos savolni qaytadan o'qinglar, ma'nosiga e'tibor beringlar, so'zlarga emas. Yana men hozir bo'yaga ishlayotgan paytingizda savolni ko'rmaysiz deyman. Birikda shu stri, ana o'quvchilar chiqib qoladi, shu stribdan kandidatlar chiqib qoladi. Shu ko'rib qolaman-da, masalan, 30 ta o'quvchi o'tirgan bo'lsa ham, 20 ta o'quvchi o'tirgan bo'lsa ham, deb qarayman. So'zlarni yozib olgan bo'ladi. Ayda, men bu beyda mana bu deb aytaman, yo'qot bu narsani. Men sen aldash uchun o'zing o'qmayapsan-ku deyman, shundaymi? Sen nima uchun o'qiyapsan? Rezultat uchun. Bu narsani yo'qot. Esda saqlab qolishga harakat qila va o'quvchilardagi simplifying metodi asosida savolni osonlashtirishni tushuntiraman. Savolni saqlab qolamiz. Keyin esa boshqa betga o'tkazamiz yoki savolni yopib qo'yamiz-da, faqat audioni eshitamiz. Nima qiladi o'quvchilar? Savol yo'q-ku oldida, o'qiy olmaydi-ku. Bor diqqatini nimaga beradi? Audioga beradi. Va natijada javobni o'zi osongina topib qo'yadi. Va aytadim, oson ekan-ku dedi. Yo'q, oson emas. Sen prosta savolni yaxshi tushunding, savolni to'g'ri ma'nosini tushunding va audioga diqqat berding. Va odatiy holatingda ishlayotganingda sen savoldagi birikta so'zlarni o'qir eding-da. Ha, savoldagi birikta so'zlarni o'qib, tayyorga tushib, shular asosida javob olaman deb audio paytda o'qib o'tirarding, audio o'tib ketardi deb aytaman. Vot ana shu narsani bilib olishingiz kerak. Savolni o'zingizga osonlashtirib oling, so'zlarni esa saqlab qolishga harakat qilmang, qaysidir so'zga fokus bermang. Har qanday savol turida ham va blind listening metodidan foydalaning. Blind listening metodi map questiondan va picture questiondan boshqa hammasiga yordam beradi. Boshqa hammasiga za garantiya yordam beradi. Kuchaytirishingizga imtihon vaqtida blind listeningdan foydalanishga maslahat bermayman, lekin esdan chiqmasin, practice paytida shu blind listening metodidan foydalangan holda audio understanding, question understandingni oshirib oladigan bo'lsangiz, bu narsa ham sizni yarim bal, 1 balga ko'tarib beradi. Demak, 6.5 bo'lgan bo'lsangiz, boya 5.5 dan 6.5 ga chiqishni aytdim-ku, birinchi xatolikda 6.5 bo'lgan bo'lsangiz, 6.5 dan 7 ga chiqarishingizga yordam beradi. Lekin bitta katta muammo bor. O'zimning o'quvchilarimga aytaman, lekin o'zimning o'quvchilarim orasida 6-6.5 borayotgani bor. Aytishingiz mumkin-da, agar zo'r bo'ladigan bo'lsa, nimaga o'zingizni o'quvchilaringizni sinamaysiz? O'zimning o'quvchilarimga sinayman, lekin insonda bitta faktor bor. Bilmadim, shu narsa yo'chi. O'quv markazlarida va boshqa joylarda oylab, 4 oylab, 3 oylab,
5 oylab IELTS o'qishganda. O'qishgan ular. Lekin 5 yarimdan 6ga, 5dan 5 yarimga chiqib qotib qolishgan. 5 oyga yarim ball, 5 yarim ball uchun yoki 1 ball uchun 5 oy vaqt ketgan. U narsa haqida o'ylamaydi, lekin men yangi metodikani o'rgatsam, bitta ikkita darsdan keyin qilmay qo'yadi. Anmasam effekt bermadi. Kallanga eshak debsin. Sen o'ylab shug'ullanding IELTS'ga. Yarim ball ham effekt olganing yo'q. Bir ball yoki yarim ball effekt olgan bo'lsa, olding. Sen 2 kunda qanaqa effekt olmoqchisan deyman. Ha, deydi. Hamma ham muntazamlikni yo'lga qo'ymaydi. Ya'ni bu metoddan muntazam foydalangan inson natija ko'radi. Kamida 10 kun, 15 kun keyin natija ko'ra boshlaysiz. Bitta ikkita ishlab, vau, bo'lmaydi. Esingizdan chiqmasin. 3-chi katta xato. Javobni o'tkazib yuborib, boshqa so'zni olish, ha? Ko'p uchraydi. Section 4 da yoki part 4 da, part 2 da, part 3 da ko'p uchraydi. Javobni o'tkazib yuborasiz, bo'sh joyga so'z qo'yishdi. Tushunami? Va nima bo'ladi natijada? Demak, xato qo'yasiz yoki boshqa so'zni olib qo'yasiz yoki endi shunaqa holat holatlar bo'lib qo'yadi, o'tkazib yuborasiz javobni. Buning muammosi nimada? Completionni birinchi navbatda agar bunda yaxshi natija ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, completionda birinchi navbatda javobning kelish yo'llarini o'rganing. Yana aytayapman, javobning kelish yo'llarini o'rganishingiz, ya'ni completionda javoblar qanday uslubda insonni adashtirib ketadi? Tushunadi? Qanday qilib bizni confuse qilishi mumkin? Shu narsaga e'tibor bering. Va albatta esdan chiqmasin, completionda siz xatosiz ishlayman deyotgan bo'lsangiz, section 1 da keladimi, 2 3 4 da keladimi, farqi yo'q. Paraphrasingni tushunmasdan, paraphrasing qanday bo'lishini bilmasdan listingni oshiraman deb o'ylamang. Lug'atingizni kuchaytirmasdan, paraphrasing qanday bo'lishini bilmasdan, anglamasdan listingni osmonga chiqaraman deb o'ylamang. Bo'lmaydi. Misol sifatida qarang. Men hozir completionda javoblarning qanday kelishini o'rgataman. Endi tajribamdan kelib chiqib, shu paytgacha shunaqa holatlar bo'lganligidan kelib chiqib sizlarga o'rgatishga harakat qilaman. Odatda 3 xil javoblar, 3 xil savollar bo'ladi completionda. Bo'sh joy, ya'ni biz javobini so'zni topishimiz kerak bo'lgan qism gapning boshida bo'ladi. Botma betda ko'rasiz, gapning boshida. Ikkinchi xil holat bo'ladi. Gapning oxirida bo'ladi. Savol gapning oxirida bo'ladi va 3-chi xil holat bo'ladi. Bu yerda yo'q ekan. Savol gapning o'rtasida bo'ladi. Bo'sh joy o'rtada turgan bo'ladi. Xo'sh, bu narsa nima degani? Ko'pchilik o'quvchilar kutadi. Stop, avval javobni aytadim mana bu yerda, keyin bu ma'lumotlarni aytadi. Yana aytibdi, people depended on the forest to provide charcoal as a source of income. Ya'ni pul topish uchun insonlar o'rmondagi pista ko'mirga bog'lanib qolishgan edi deb aytibdi. Va something was seen as the main priority to ensure the supply of water. Ya'ni suv ta'minotini aniqlab olish uchun, kafillash uchun, ta'minlash uchun, suv ta'minotini ta'minlash uchun nimadir asosiy prioritet sifatida, asosiy narsa sifatida ko'rilgan deyapti. Hisoblangan deyapti. O'quvchilar ko'pincha audioda eshitaman deb o'ylaydi, "Stop, mana bu priority, seen, ensure supply of water" keywordlarga e'tibor beradi-yu, aytadi, "Hozir javobni aytadi, keyin bu informatsiyalarni aytadi" deb o'ylaydi. Va shuni kutadi-da, mana shunday kutib turadi. Lekin shunaqa holat bo'ladiki, qanaqadir informatsiyani aytadi, o'quvchi javobni qidirayotgan bo'ladi, biladiki, lekin u yerda javob aytilmadi hali. Lekin birdan mana bunga o'tib ketadi va o'ylaydiki, javob o'tib ketdi deb. O'tkazib yubordim deb o'ylab, kayfiyat tushib, keyingi savolga e'tibor berishga o'tadi. Lekin agar savol gapning boshida bo'ladigan bo'lsa, shunaqa baspay texnikadan, ko'pincha section 4 da shunaqa texnikadan foydalanadiki, boshqa informatsiyalarni aytib, keyin javobni aytadi. Ya'ni boshida emas, javobni oxirrog'ida aytadi. Bu paraphrasing bilan bog'liq. Shuningdan men mana bu yerda aytdimki, paraphrasingni tushunmasdan listeningni oshiraman deb o'ylamang. Bu xom xayol dedim. Demak, xuddi shunaqa bo'ladi. Ikkinchi holat, javob oxirida bo'ladigan bo'lsa, ko'pchilik o'quvchilar mana bu informatsiyalar aytilgandan keyin javob kelishini kutishadi. Mana yani, aytayapti, most of the work organized by farmers association was done by fermerlar assotsiatsiyasi tomonidan tashkil etilgan ko'pgina ishlar kimdir yoki nimadir tomonidan bajarilgan. Demak, o'ylaydiki, mashhurda informatsiyalarni aytadi, keyin javob keladi deb o'ylaydi. Lekin shunaqa bo'ladiki, informatsiyani aytib keladi, mana bu yerda kelganda birdaniga bunga o'tib ketadi. Ye, deydi, qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi, javob o'tib ketdi. Yo'q. Agarda bo'sh joy gapning oxirida bo'ladigan bo'lsa, ya'ni savol gapning oxirida bo'ladigan bo'lsa, unda ko'pincha javobni yo boshida yo o'rtasida aytib ketadi.
Sınab görün, karab görün, şu narsana, şu narsana böyledi. Demek siz completion savol turdayam xuddi shunaqa. So'zlarni tagiga chizib olaman, keyword bilan javob olaman. Javobni birinchi aytadi, oxirida aytadi, bunaqa emas. Paraphrasingga e'tibor berish kerak. Javobni qanday kelishini ko'rish kerak, ma'noga e'tibor berish kerak, savolni o'qish kerak, double prediction qilish kerak, gazini bosish kerak. Tushuntira oldimmi? Xuddi shunda shaklda ishlasangiz, demak, 3-chi xatoingiz xuddi shu. Javobni o'tkazib yuborishning bittagina yechimi, bu darmoni, dorisi shu, boshqa dori yo'q. Texnikasini ko'rib olish kerak, savollar qanday keldi, men o'rgatdim sizlarga. Bosh agar javob bo'sh joy o'rtada bo'ladigan bo'lsa, bu yerda yo'q ekan. O'rtada bo'ladigan bo'lsa, javobni yo boshda aytib ketadi, yo oxirida aytib ketadi, audioda. Audioda shunaqa aytib ketadi, lekin o'quvchilar mana shu so'zdan keyin keladi yoki mana shu so'zdan oldin keladi deb kutishadi. Bu yerda kelmaydi. To'g'ri, ba'zi paytda keladi, lekin ko'pincha kelmaydi. Shuning uchun ham section 4 da bitta, ikkita, uchta to'g'ri topishadi ko'plab o'quvchilar. Hurmatli o'quvchilar, ushbu xatolikni qilmang. Men aytgan metodlardan foydalaning. Aytyapman-ku, bu videoni qayta-qayta ko'rishingiz kerak. Bu videoni bir marta ko'rib chiqib, ha bo'ldi, mana shu webinarda ko'rib chiqdim, ha bo'ldi. Baloni beshtasini yebsiz pishirib, ustiga sovuschalar bilan. Hurmatli o'quvchilar, yana aytyapman, iltimos, iltimos qilaman sizdan. Yana aytyapman, iltimos, bu videoni qayta-qayta ko'rib chiqing. Amalda qo'llang, 10 kundan keyin effektini sezasiz. Demak, 4-chi xato. Distractors haqida bilmaslik. Distract degan so'zning tarjimasi o'zi fikrni chalg'itmoq, diqqatni chalg'itmoq degan ma'noni beradi. Distractors IELTS listeningda sizni to'g'ri javobdan chalkashtiruvchi elementlar hisoblanadi. Kandidatlarni, ya'ni IELTS topshiruvchilarni, IELTS ishlaydiganlar yoki listening ishlaydiganlarni distract qiladigan uslublar, yo'llar, ya'ni sizni distract qiladigan yo'llar 4 ta asosdan hisoblanadi. Tense changes, ya'ni zamonlarning o'zgarishi, zamonlar bilan chalkashtirib qo'yadi. Masalan, savolda future'ni so'ragan bo'lsa, audioda ham past'ni aytadi, ham present'ni aytadi, ham future'ni aytadi. Ko'pchilik o'quvchilar bu narsa haqida bilmaganligi tufayli, bir xil savolda variantlarda bir xil so'z, savoldagi audiodagi bir xil so'zni olib, javobni olib oladi. Bu xato qilgandek, keywordlar bilan javob olib oladi, lekin xato chiqib qo'yadi yoki clause of contrast bitta ma'lumotni aytib, but, however bilan uni inkor qilish. Correcting, ya'ni ma'lumotni to'g'irlash, bitta informatsiya aytib, uzr deb, oh sorry deb aytib, ma'lumotni to'g'irlash. Va name confusions in section 3. Section 3 da ism bilan bog'liq confusionlar, ya'ni sizni chalkashtirishlar ham uchrab turadi. Hozir bu narsani Cambridge 15 dan ko'rsatib berishga harakat qilaman 4-chisidan. Masala e'tibor bering. Mana misolga e'tibor bering. Mana shaklda keladi-da bular. I always recommend taking a packet lunch, but the spa are providing complimentary refreshments for your visit, so you won't need to. Aytayapti, men har doim packet lunch olishingizni maslahat beraman deb aytayapti. Lekin spa sizning kelishingiz uchun kerakli ichimliklarni tayyorlab qo'ygan, shuning uchun ham sizga shart emas deb aytayapti. Demak, javob bitta batdan keyin, sizda shart emas. Lekin ko'pchilik, masalan, savolda packet lunch is recommended deb aytgan bo'lsa, I always recommend packet lunch shunday shunday va deb o'vorishadi, lekin javob batdan keyin bo'lyapti bu yerda. Yoki qani, the coach will be returning to the hotel at 5:30 p.m. Coach 5:30 yetib keladi hotelga deb aytyapti. No sorry, we have changed it to 6 o'clock to avoid the worst of rush hour traffic. Ha, rush hour trafficni hisobga olgan holda soat 6 ga o'zgartirgan ekanmiz mana. No sorry, ko'pchilik o'quvchilar lekin bunga e'tibor bermasdan, wow deb 5:30 yozib olishadi, keyingi savolga o'tib ketishadi. Undan keyin no sorry, 6 o'clock ga e'tibor berishmaydi, lekin ma'noni eshitadiganlar javobni dundirib qo'yishadi bitta hozir. Undan keyingisi masalan, I don't, yana bitta contrast. I don't usually advise taking any money as everything is included. However, they have a home pamper kit promotion on at the moment, so you might like to treat yourself deb aytyapti. Men odatda sizga hech qanday pul olmaslikni maslahat bermayman, hech qanday, ya'ni men sizga pul olishni maslahat bermayman deb aytyapti. Lekin qanaqadir home pamper kit degan narsa nima haqida gap ketyapti bilmadim. Lekin agar siz o'zingizga biroz yordam bermoqchi bo'lsangiz, o'zingizni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz degan ma'noda aytyapti. Home pamper kit promotionidan foydalanishingiz mumkin. Ya'ni siz pul olishingiz kerak demoqchi. Tushundingizmi? Lekin siz nimani eshitdingiz? Sizga pul olishni maslahat bermayman deb eshitdingiz. Ko'pchilik o'quvchilar shuni eshitadi va multiple choice bo'ladigan bo'lsa, varianti ham no money needed deb yozib qo'yadi yoki no money is needed deb yozib qo'yadi. O, mana shuni aytdi deb javob olishadi. Hurmatli o'quvchilar, bular distractor.
Bular sizin çalgıtış için işlep çıkılgen. Sizin, ayol sizin çalgıtışını yakışık görüyordu. Yani siz kanca past karayın değil mi? Ben size bir de zor narsanı çöntürüm ben ama. IELTS examinatorlar, IELTS taşkili otu için. Sizge IELTS sertifikatını belirleyen taşkili otu için. Siz kanca past olsanız, onlar şunca foyda görüyordu. İkili taraflama. Yani ham, prestij, yani IELTS kıyın degen narsa, IELTS bir çok kırge aylanıp kaladı ve onge tırmaşıçlar köp böyledi. Yani siz bunu siz qiynalsangiz, bunu boshqa do'stingizga aytib, buni qiyinligini, uchun yaxshiroq tayyorgarlik ko'rishini aytasiz. Ikkinchi narsa, bu esdan chiqmasin. Siz bir marta pas ball olib qo'ysangiz, yana IELTS imtihon topshirasiz. Bu degani IELTSga yana pul to'laysiz degani. Bir martada 7-8 olsangiz, siz ikkinchi marta IELTS topshirgingiz kelmaydi yoki IELTS topshirmaysiz. Va bu mana bir marta $200 to'ladingiz, boshqa to'lamaysiz da IELTSga, lekin siz pas ball olsangiz, IELTS sizdan ko'proq foyda ko'radi. Shuni hisobga olgan holda, hurmatli o'quvchilar, men aytib o'tmoqchiman. Bunaqa xatoliklar bo'ladi. IELTS sizni pas ball olishingizni xohlaydi. Shuning uchun siz har bir ular sizni trick qiladigan joylarini yaxshilab o'rganib chiqsangiz, rezultat ham shunga yarasha bo'ladi. Xo'sh, endi qarang, men bitta narsani ko'rsatib berishga harakat qilaman sizga. Qarang, section 3 ni bitta ochaylik. Boya aytdim-ku, name confusion degan narsani. Biroz osonroq savolni ko'raylik hozir. Hamma har xil darajada bo'lishi mumkin-da, minimum darajani hisobga olaylik. Multiple choice o'qigan bittami? Os. Test 4 ta bordir balki. Ha, mana bitta mana. Name confusion degan narsani sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Qarang. Bitta bo'yi nima dedim? Name confusion bo'ladi dedim. Shundaymi bitta? Name confusionni hozir section 3 aytdim. Name confusions in section 3, ya'ni ism bilan bog'liq chalkashishlar section 3 da. Ko'p shu narsada, ko'p o'quvchilar shu narsada xato qilish. Masalan, yaqinda ham o'quvchilar bilan praktika qildik. Shunda xato qilishganda, qarang. Ha, odatda section 3 da 2 yoki 3 kishi suhbatlashadi. Ba'zan turk kishi bo'lib ketadi bu narsa, lekin odatda 2 yoki 3 kishi suhbatlashadi. Ikkita student, bitta professor yoki ikkita studentning o'zi. Va shunda section 3 da shunaqa savollar bo'ladiki, savol bitta odamning ismiga, bitta ko'ryapsiz, Annie. Bitta odamning ismiga bog'liq bo'ladi. Savol ikkita odamning fikriga bog'liq bo'ladi. Shundaymi? Qarang, bu yerda Annie and Jack bir-biri bilan diskus qilyapti, menimcha. Qarang, bu yerda aytibdi: "What point does Annie make about refrigeration in ancient Rome?" Qadimiy Rimda, qadimiy Rimdagi muzlatish haqida Anna nima fikr bildiryapti deb aytibdi. Tushunyapsizmi? Demak, bu yerda Annaning fikri javob sifatida olinadi. 3 ta variant bor-ku, lekin bu yerdagi qaysidir bitta yoki qaysidir ikkita variant deb, odatda bitta variantni Jack paraphrase qilmasdan aytadi. O'quvchilar savolga yaxshilab e'tibor bermaganligi tufayli, masalan, it became a commercial business deb aytib ketadi Jack. O'quvchilar tam savolga fokus bermasdan keywordlar ishlashga o'rganib qolgan-ku, shunday? "Oh, shu variantni aytdi" deydi-da gazini bosadi. "Ey" deydi, "eshitdim" deydi, "javob" deydi. Lekin keyin ishladiki, "Ey"ni Jack aytgan. Name confusion shunaqa bo'ladi section 3 da. Ya'ni siz esdan chiqmasin, esdan chiqmasin, uzr. Tez gapirayotganligim uchun tilim ba'zi paytda xatolikka yo'l qo'yapti. Demak, siz esdan chiqarmasligingiz kerak, ismga e'tibor bering, kimning fikrini javob olishingiz kerakligini aniqlang. 23 ga e'tibor bering. In connection with modern technologies, modern refrigerators, zamonaviy muzlatkichlarga bog'langan holda both Annie and Jack are worried about. Ham Annie ham Jack xavotir olayotgan narsa deb aytibdi. Bu nima? Demak, bu yerda qarang. Annie ham Jack ham bir-biriga qo'shiladigan tochkani javob sifatida olish kerak. Masalan, bu yerda Annie A variantni aytib ketishi mumkin, lekin Jack bunga qo'shilmasligi mumkin. Jack B variantni aytishi mumkin, lekin Annie bunga qo'shilmasligi mumkin. C variantga ham ikkalasi qo'shilishi mumkin. Demak, bu yerda ham xuddi shunaqa. Ikkalasi qo'shilgan tochkani javob sifatida olishingiz kerak. Hurmatli o'quvchilar, bu narsa sizlarga juda ham oddiy narsa sifatida tuyulishi mumkin, lekin aytib qo'y, juda ko'p o'quvchi shunda xato qiladi, juda ko'p. Shuning uchun ham qo'shdim xatoliklarni ichiga. Juda ko'p o'quvchilar bunda xato qiladi. Mana shu narsaga e'tibor bering va siz section 3 da multiple choice'larni xato qilmasdan dindiratib tashlaysiz. Xudo xolasa. Demak, bu 4-chi xatoyimizda distractor haqida bilmaslik. E'tibor berib o'rganishingizni so'rab qolaman.
Ana endi esdan chiqmasin. Bu yerda biz 4 ta xatolik haqida gapiryapmiz, lekin bu ko'plab xatolarning 4 tagisi. Aslida xatoliklar juda ham ko'p. Lekin bundan 4 taginasi bu hozir sizlarga tushuntirib berdim. 4 taning kattasini tushuntirib berdim-da. Undan tashqari Section 3 da signal words'lar bilan bog'liq muammolar bor. Bor. Ko'pchilik o'quvchilar buni bilishmaydi. Xato qilishadi, lekin bor shu muammo. Spelling mistake bor, ularni qanday to'g'irlash? Ko'pchilik o'quvchilar so'zni xato yozib qo'yadi, eshitadi xato yozib qo'yadi. Long multiple, ya'ni uzun multiple choice savollarni tushunish qiynalishadi. Section 3 da ko'p keladi, uzun-uzun savollar. Ulgurmayman deyishadi. Ko'p keladi bu narsa. Buna xatoliklar bormi? Bor. Map savol turida yotkazib yuborishadi yoki yo'qotib qo'yishadi yo'lni. Ko'p bunaqa narsa bo'lsa, bu shunchaki narsa sifatida qarashmaydi, lekin juda ham ko'plab o'quvchilar shunda xato qiladi. Buning hammasi sizning xatoligingiz. Buning hammasi sizning 5.5dan 5.5ni qotib qolishingizga sabab bo'ladi. Lekin mana shu bugun 4 ta xatolikni aytdik va 4 talasiga yechimlarni berishga harakat qildik. Agarda siz mana shu 4 ta xatolikni yechimini to'g'rilaydigan bo'lsangiz, shuni o'zi bilan 7.5ga chiqib ketasiz. Shu xatoliklarni amalda to'g'rimi aytganimdek, to'g'ri 10 kun davomiy ishlatadigan bo'lsangiz, shu xatoliklarni to'g'rilab avtomatik 7.5ga chiqib ketishingiz aniq. Davomiy degan narsaga urg'u beryapman. Belgilab oling. Hurmatli o'quvchilar, yana aytaman, bu webinarni bir marta ko'rsangiz, tinam effekt olmaysiz. Tushunam, tinam effekt olmaysiz. Va sizda qanaqa tushuncha paydo bo'ladi? Bu odam faqat shunchaki gapiradi, bu odam faqat shunchaki motivatsiya beradi-da. Baloni beshtasini yebsan shunaqa deydiganlar. Karam sho'rvangni yoki atalangni boshqa joyga borib pishirasan. Bu yerda emas. Bir necha marta shu videoni qaytadan ko'rib chiqing, boshidan har bir xatolikni qayta-qayta bitta-bitta ko'rib chiqing, amalda qo'llang. Rezultat ko'rasiz. Keyingi webinarlarda xudo xolisi uchrashamiz sizlar bilan. Keyingi webinarlarda boyagi xatoliklarni ham sizlarga ochib berishga harakat qilamiz. Ular unchalik muhim, yo'q, muhim ular ham, lekin ja boyagi 4 tadagi muhim bo'lmaganligi uchun boyagi xatoliklar haqida detalni yondashmadim. Qisqa-qisqa videolarda balkim aytib ketarman. Lekin sizdan chiqmasan 30 kunda listingni bemalol 8 plusga chiqarsa bo'ladi. Lekin bu yerda faqat strategiya emas, qarang, 30 kunda deb aytayapman. 3 kunda deganim yo'q. Siz 3 kunda effekt, 3 kunda effekt ko'rmasdan tashlab yuborasiz kursni. Shunaqami? Shunaqa. Shuning uchun 3 kun kafolatli muddat qo'yganmizda onlayn kurslarimizga. 3 kundagi dars o'qmasa chiqib keting deb. Chunki ko'pchilik o'quvchilar 3 kundan yo'q ichida berishmaydi. Shuning uchun lekin bu yerda faqat sizga strategiyaga yordam bermaydi. Listening 8 plusga chiqarishda davomiylik va qat'iy tartib asosiy kuch va analiz o'rganishda berilishi shart. Ya'ni davomiylik va qat'iy tartib bilan ishlashingiz kerak. Asosiy kuchni analiz qilishingiz, xatoingiz xataligini aytib berishingiz va shu xatolikdan xatoliklarni strategiyalarni o'rganib chiqib, shu xatoliklarni ustida ko'proq ishlashingiz sizga rezultatni olishingizga yordam beradi. Hurmatli o'quvchilar, bugungi webinarimiz shulardan iborat edi. Agarda ozgina sizlarga foydali bilim ulashgan bo'lsak, bundan juda ham xursandmiz. Albatta, ishonaman sizlar bilan hali yana bundan ham foydali, bundan ham mazmunli webinarlar qilishga harakat qilamiz. Reading haqida, writing haqida, speaking haqida ko'pchilik qiynaladigan tochkalardan bittasi. Bu haqida sizlarga yana iloji boricha ko'proq ma'lumotlar, ko'proq strategiya strukturalar o'rgatishga, webinarlar qilishga, master klasslar tashkil etishga harakat qilamiz. Albatta, inshaalloh barchamizning maqsadimiz, barchamizning oliy maqsadimiz yo'limizdan adashmasdan, iymonimizni but qilib, yaxshi natijaga erishish. Yaxshi natijalarni ko'rsatish. Shu uchun ham biz barchamiz harakat qilamiz. Biz ilm berishga harakat qilamiz. Siz bu ilmni amalda qo'llab, kerakli natijalarni olishga harakat qiling. Inshaalloh sizlar bilan hali yana uchrashamiz. Albatta, ushbu webinarni qayta-qayta ko'rib chiqib, o'zingizga kerakli bilimni amalda qo'llab, rezultatlarni bomba qilib taxlashni unutmang. Omad yor bo'lsin, salomat bo'ling. Eng yaxshi tilaklarimiz sizlar uchun.